Bugun Tokioda sayyohlik olamidagi muhim voqea Tourism Expo Japan 2024 ko'rgazmasining ochilishi bo'lib o'tdi. Aynan shu soha butun dunyo bo'ylab, jumladan O'zbekistonda ham jadal rivojlanib kelmoqda. Turizm qo'mitasi vakillari boshchiligidagi delegatsiyamiz ko'rgazma uchun ajoyib stend tayyorlab, yurtimiz salohiyatini namoyon etmoqda. Bu yilgi ko'rgazmada butun dunyodan jami 80 dan ortiq davlat vakillari ishtirok etmoqda. Eng quvonarlisi esa ushbu qatorda ona yurtimiz O'zbekiston ham bor va aynan O'zbekistonning standi bu yerga tashrif buyurganlarning e'tiborlarini jalb etmoqda. Mana bunday yorqin libos va chiqishlar bilan. Standingiz vakillari O'zbekiston madaniyati va diqqatga sazovor joylari haqida xushmuomalalik bilan gapirib berishdi. Barcha ko'rgan va eshitganlarimizdan so'ng yurtingizga qiziqib qoldik. O'ylaymanki, imkoniyat tug'ilishi bilan biz ta'tilga chiqib, O'zbekistonga tashrif beramiz. Bir hamkasbim bor, uning turmush o'rtog'i o'zbek. Yurtingiz haqida birinchi marta aynan undan eshitganman. Meni eng quvontiradigan jihati shundaki, Yaponiyadan O'zbekistonga to'g'ridan-to'g'ri aviareyslar mavjud. Bu men uchun sayohat paytida juda muhim. Ishtirokchilar orasida rus tilida so'zlay oladigan yaponiyaliklarni ham uchratdik. Hozir ular bilan suhbat qilishga harakat qilib ko'ramiz. Здравствуйте. Здравствуйте. Мы тут услышали, что вы говорите по-русски. А, да, но чуть-чуть. Но не хорошо говорю. Но. Откуда у вас такой интерес к русскому языку? А, ну, потому что русским языком очень красивое, но да. Но поэт, музыка, культура, это очень красиво. Но так я хочу изучать, но хочу знать больше, да. А как давно вы изучаете? Сколько лет? Два лет, да. В университете. Да. А сейчас вы интересовались стендом Узбекистана? Да. Что вы скажете об этом? Вам понравилось? Да, конечно, мне очень нравится. Что именно вам понравилось? Традиционная одежда. Ага. Да. Извините, но нехорошо говорю, но да, очень нравится. Хотели бы приехать в Узбекистан? Конечно, да. Но Самарканде, Бухара, Ташкенте, но да, я знаю, история очень красивая. Ta'kidlash joizki, Yaponiya rivojlangan infratuzilma, boy meros va madaniyatga ega davlatdir va yaponlar ashaddiy sayohatchilardir. Bularning barchasini hisobga olsak, ularni ajablantirish o'ta qiyin. Ammo o'zbekistonliklar bu vazifani a'lo darajada bajarishdi. Bunday 100% ipakdan tikilgan milliy mahsulotni birinchi marta ko'rishim. Bu meni hayratga soldi, chunki bunga bir insonning 5,5 oylik qo'l mehnati sarf qilinar ekan. Albatta, buni ko'rgandan keyin insonda hech bo'lmasa bir marotaba uni kiyib ko'rish istagi paydo bo'ladi. Va liboslarni yaratgan dizayner Hamida Inoyatova yaponiyalik ayolning bu istagini bajonid dil bilan amalga oshirdi. Tadbir doirasida o'tkazilishi kutilayotgan ko'plab uchrashuvlar, sessiyalar va muhokamalar yangi ko'priklarning yaratilishi va mavjud bo'lgan aloqalarning yanada mustahkamlanishiga xizmat qiladi. Turizm qo'mitasi rahbari Umid Shadiyev ham bir qator B2B uchrashuvlarda ishtirok etdi. Yes, I had a very good conversation. Muzokaralar juda yaxshi o'tdi. Biz turizm sohasida kelgusidagi hamkorligimizni muhokama qildik. O'zbekistonga asosiy eksportyorlardan biri ekanligimizdan xursandmiz. Fevral oyida bu yo'nalishda yangi partiya tashkil etilishi rejalashtirilgan. Afsuski, men o'zim hali yurtingizga bora olmadim, lekin odamlarning ochiq ko'ngilligi, g'amxo'rligi va madaniyati, tarixiy obidalaringiz haqida ko'p yaxshi gaplarni eshitdim. Bugun esa turizm qo'mitasi raisi ham meni mehmonga taklif qildi. Umid qilamanki, bu tashrifni amalga oshirishga albatta muvaffaq bo'laman. Bu yil ko'rgazma aql bovar qilmaydigan masshtabga ega bo'ldi. Ishtirokchilar orasida ko'plab egzotik va hali yaxshi o'rganilmagan marshrutlar ham mavjud. Ular haqida keyingi lavhalarimizda batafsil to'xtalib o'tamiz. Dana Tojixonova, Otabek Jurayev, Tokio shahridan, Yaponiya.